Yenge onik sok koyuyemize. Tanir okey. Bu işin an sıfatı ya karayla. Kımılat tuttu. Koy yatır kita. Joy'u koy koy. Joy geç işte. Afik sok gülüyor gülüyor okuyam. Onik. İçtimai tarmaqlarda etirozlar sabab bo'layotgan yana keyingi muammolarimizdan bittasi bu o'sha Onix avtomobil o'ng tomon orqa qismida ushbu qismda ya'ni outer bilan inner panel birlashgan joyda panelda yerlash holati aniqlangan. Bu yerda o'zi buzib qolatini ko'radigan bo'lsak, aynan shu qismida ya'ni panel nuqtalar bo'lmaydi, ya'ni panelda buni ichki tomon qismida bo'ladi, germetiklangan holat bo'ladi. Buni tekshirib ko'rganimizda konsept dizayn to'g'ri holat ishlatilgan. Lekin bu muammoni kelib chiqishiga asosiy sabablardan bittasi qo'shimcha jihozlar o'rnatish maqsadida in panelni maxsus instrumentlar yordamisiz qo'lda qattiq tortish natijasida ushbu muammo yuzaga keladi. Ya'ni ikki panel tortilganda ichki tomondagi klipsalardan uzilib chiqib, panelni ushbu yuzasini tortib kengaytirishga sabab bo'ladi. İkkita kep bor, uchta samolyot bor. Bitta kepimizni mana bu yerdan chiqarib olamiz. Chiqariladi. Bu yerda ipasida 3 ta samolyotimiz bor, 7 talik. Pastida bitta bor. Mana endi shu kan chiqarishdi. Tag qismidan ushlab turib, o'ziga tortsa chiqadi. Berimdi. Endi tepaga ko'tarib chiqarib olishimiz, tepaga ko'tariladi. Buni tepaga ko'tarishdan maqsad, afshikada tili bor manaqa, 2 santimetrlik oraliq bor, manga kirib tushadi. Agar tepaga ko'tarmasdan tortilsa, mana panelni bu yeri haqiqatan yirtib olinadi. Tomoni ham yirtib olinishi mumkin. Tepaga tortish maqsad shu, bu yerni yirtib olmaslik uchun. Agar tepaga tortmasdan mana bu holda tortilsa, ana bu panellar yorilib ketadi. Demak, solish uchun ham shu tepadan pastga tushiriladi. Klipslardan joyiga itarib qo'ysa bo'ldi, tushdi. Yana shu 3 ta samolyotni qatiramiz joy-joyiga.